Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugungi video roligimizda o'tgan safar va'da berganimizdek, plan holatini ko'rdik. Xuddi o'sha ko'rgan planlayni 3D holatda mana chizib tugatdik, xudo xohlasa. Xonalarimizni qanday holatda loyihalangan va razmerlarini undan tashqari unga ishlatiladigan asosiy qurilish materiallarini qancha ketishligini biz ko'rib o'tamiz. Video roligimiz boshlashdan oldin agar kanalimizda birinchi marta kuzatayotgan bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'yinglar va like bosish ham albatta esingizdan chiqmasin. Demak, video roligimizni boshladik. Biz ko'rib turgan mana binoyimiz o'sha o'tgan safar ko'rsatganimdek 2 etajli bino hisoblanadi. Bu 2 etajli binoyimizni birinchi qavatida qanaqangi xonalar loyihalanganligini hozir mana birgalikda biz ko'rib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Demak, mana ko'rib turibsizlar, zinamizdan chiqqandan keyin bizda tambur qismimiz joylashtirilgan. Tambur qismidan o'ng tarafda mehmonxonamiz bor. Mehmonxonamiz razmeri mana hozir ko'rsatib o'tamiz qanday holatda qilinganligini mehmonxonamizni. Bizda mehmonxonamiz razmeri 3 metr 40 santimetrga 5 metr 88 santimetrni tashkil qiladi. Keyin to'g'riga o'tganimizdan keyin bizda umumiy xonamiz joylashtirilgan, ya'ni televizor ko'rishi va yetta divan kreslolar qo'yishadi. Bu joyga televizor qo'yib, bemalol televizor ko'rib, umumiy xonadan foydalanish mumkin bo'ladi. Bu umumiy xonamiz razmeri 4 metr 80 santimetrga 5 metr 70 santimetrni tashkil qiladi. Tamburdan chap tarafimizda bizda ikkinchi etajga chiqish uchun zinamiz loyihalashtirilgan. ikkinchi etajga chiqish uchun bemalol xuddi shuncha masofa kerak bo'lyapti bizda. Keyin umumiy xonadan to'g'rida oshxonamiz loyihalanyapti. Oshxonamiz razmeri 4 metr 80 santimetrga 4 metr 60 santimetrni tashkil qilyapti. O'ng tarafda yotoqxonamiz joylashtirilgan. Yotoqxonamizga alohida bitta dush qilib biz loyihalab ketyapmiz yotoqxonadan foydalanish uchun. Bu yotoqxonamiz razmeri 3 metr 40 santimetrga 4 metr 60 santimetrni tashkil qilyapti. Bu chap tarafda ko'rib turibsizlar. Kichkina eshik qilinyapti. Bu eshikdan keyin bizda sanuzelimiz loyihalab qo'yilyapti mana shu joyiga. Hozir buni 3D holatda ham bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Qanday qilib loyihalanganligini mana ko'rib turibsizlar. Oshxonamiz, yotoqxonamiz matta kichkina dushimiz bor mana va battan kirgandan keyin mana bu yerda biz sanuzelimizni loyihalab o'tib ketyapmiz. Hojatxona, dush va mana shunga o'xshash joylar uchun qo'yilgan joyimiz. Bizda mana mehmonxonaga oshxonamizga kirish qismini ko'rib turibsizlar. Eshigini ozgina kattaroq qilib loyihaladi, ya'ni bemalol bu umumiy xona bilan bog'lanish yaxshi bo'lishligi uchun. Bu birinchi etajimiz uchun bizda ishlatiladigan asosiy beton va g'ishlarga aytadigan g'ishlarni aytib o'tadigan bo'lsak, fundament qismiga biz padushkamizga 20 metr kub beton ishlatilyapti. 20 metr kub beton va 250 metr 12 armatura ishlatilyapmiz pastki qismi uchun. Padushkamizni razmerlari eni 1 metrni balandligi bo'lsa 30 santimetrni tashkil qilyapti va uzunligini aytib o'tadigan bo'lsa o'sha razmerlarga muvofiq holatda qancha bo'lsa mana shu devorlarimiz fundamentni uzunligi qancha bo'ladigan bo'lsa xuddi o'shancha razmerda chiqarib olishlaring mumkin bo'ladi. Biz buni planni bu ko'rib turgan mana bu AutoCAD variantini biz Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Ya'ni Telegram kanalimizdan bemalol olib, qanaqangi xonalar joylashtirilgan, shularni ko'rib olishlaring mumkin bo'ladi. Telegram kanalimizni silkasini video opisaniyasida qoldiramiz, ya'ni opisaniyaga o'tib, bemalol ko'rishlaring mumkin bo'ladi. Telegram kanalimizga ham a'zo bo'lsalaring, hatto ham kerakli va foydali ma'lumotlarni tashab o'tishga harakat qilamiz. Endi biz ikkinchi etajimizga o'tadigan bo'lsak, ikkinchi etajimizda kechirasizlar.
birinchi etajimizda devorga qancha g'isht ishlatishini aytib o'tib ketmabman. Devorga ishlatiladigan g'ishtimiz bizda 27 ming dona g'isht ishlatilyapti. Devor balandligimiz, ya'ni xona balandligimiz bizda 3 metrni tashkil qilyapti. Kolonna qismlarimizga biz 150 metr 14li armatur ishlatamiz. 12 ta joyiga biz kolonna joylashtirganmiz. Bitta 150 metr 14li armaturani har bitta kolonna uchun 4 donadan armatura ishlatilyapti. 4 donadan armatura birinchi etaj uchun 14li armatura ishlatyapmiz. Keyin ikkinchi etajga o'tadigan bo'lsak, ikkinchi etajimizda mana ko'rib turibsizlar, zinadan chiqqandan keyin bitta sanuzelimiz o'sha holatda, o'sha razmerda turibdi. Ya'ni sanuzelni ustiga loyihalab qo'yilyapti. Keyin bitta bizda 8,5 metrga 1 metr 20 santimetrlik koridorimiz. Koridordan chap tarafda yotoqxonamiz loyihalanyapti. Ya'ni oshxonani ustiga loyihalangan yotoqxonamiz 4 metr 80 santimetrga 4 metr 60 santimetrni tashkil qilyapti. Keyin mana yotoqxonamiz bor edi. Pastki qismida ham xuddi o'sha pastki qismida yotoqxona, tepada ham loyihalangan. Buni ham dushi, alohida dushi bor. Koridorimizdan o'ng tarafda biz bitta kabinet qilyapmiz. Ya'ni kabinetdan foydalanish uchun bitta qanaqadir hujjatlar, dokumentlar, shunga o'xshagan narsalar qo'yiladi va bemalol ishchi stolni qo'yib, kompyuter yoki boshqa narsada foydalanish mumkin bo'ladi. Bu kabinetimiz razmeri bizda 3 metrga 2 metru 40 santimetrni tashkil qilyapti. Uni orqa tomonida mana ko'rib turibsizlar, bizda yotoqxona loyihalanyapti. Yotoqxonamizning razmeri 4 metr 80 santimetrga 3 metr 36 santimetrni tashkil qilyapti. Bu yotoqxonaga qo'shimcha tarzda mana kirish qismimizda 1 metr 68 santimetrli uzunligi bo'lsa 2 metr 52 santimetrli joyimiz ham bor. Bacha bemalol kiyim javonni qo'yishimiz uchun joy ajratilgan 80 santimetr. Bu joyga kiyim javonni qo'yib, keyin kiyimlar almashtirib yotoqxonadan o'tib ketishi mumkin. Yotoqxonadan chiqqandan keyin bizda balkon qismimiz bo'lyapti. Balkonimiz bizda 1 metrli balkon. Uzunligi pastdagi zinamizning nimasi bilan bir xil, kattaligi bilan xuddi shu holatda loyihalanyapti. Undan keyin bizda yana bitta yotoqxonamiz bor. Kattalar yotoqxonasi. Ya'ni mehmonxonaning ustiga loyihalashtirilgan yotoqxonamiz. Buni razmeri 3 metr 40 santimetrga 5 metr 80 santim 88 santimetrni tashkil qilyapti. Xuddi shu holatda loyihalangan, biz hozir 3D holatda ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Qanday loyihalanganligini ikkinchi etajimiz. Demak, mana ikkinchi etajimiz qanday holatda loyihalangan. Mana zinadan chiqqanimizdan keyin to'g'rida sanuzelimiz, 8,5 metrga 120li koridorimiz, koridordan keyin 4 metr 80 santimetrga 4 metr 60 santimetrli yotoqxona, undan keyin yana bitta yotoqxona, albatta 3:40 4:60 santimetr alohida dushimiz bitta yotoqxona uchun mo'ljallangan, bitta mana kabinetimiz haliginda aytib o'tganimda 3 metrga 2:40, undan keyin yotoqxonamiz, yotoqxonadan keyin mehmonxonamiz ustida yana bitta yotoqxonamiz loyihalanyapti. Bu ikkinchi etajimiz uchun bizda g'ishimiz ishlatilyapti. 28 mingta g'isht ishlatilyapti ikkinchi etaj uchun va 12 li armaturadan 150 metr armatura ishlatyapmiz ikkinchi etajga. İkinci etajimiz xona balandligi bizda 3 metr, bitta ham 3 metr qilib olinyapti. Mana umumiy holatda qanday bo'lganligini bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Bu tarafimiz bizda ko'cha tarafimiz. Ko'cha tarafdan keyin mana bu yerda aytib o'tganimdek darvozani ham, darvozaxonamiz ham joylab ketilgan. Xuddi shu ko'rgan proyektlaringizni sizlar bemalol Telegram kanalimizga o'tib ko'rishlaringiz mumkin. Boshida aytib o'tganimdek, Telegram kanalimiz silkasini videoni opisaniyasida qoldiraman. Bemalol o'tib ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Hammalaringga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha